O'tkazing, o'tkazing, o'tkazing. Men sababi Allohning kalomini reklama qilyapman. Bu sizga qiziq emas. Ey, jannatda ham iltimos, kichkinagina iltimos bor. Mana shu videomiz рекомендация chiqishi uchun istoriyangizga qo'yib, layk bosib, tarqatishda yordam bering, manfaatli bo'ladi. Mana shu videoni tarqatayotgan odamlar uchun niyat qilaman. Sizning zurriyotingizdan Baytullohda bo'lajak imomlari chiqsin, hofizi Qur'onlar chiqsin. Do'stim, mana shu videoni ko'rayotgan ko'zlaringiz bilan hech yo'q Allohning jamolini ko'rib qoling. Qarang, siz arab alifbosini bilmaysiz, do'stim, lekin Qur'on o'qishni xohlayapsiz, sura yod olishni xohlayapsizmi? Biz sizlarga kiril alifbosida yozilgan Qur'onimizni tavsiya qilamiz. Ko'ryapsizlar, harflari dona-dona holatda marvaritdek yozilgan kitobimizni Rossiya bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mutlaqo bepul bo'lib, xarid qilish uchun +7 kodi bilan 953 159 96 06 raqamlariga bemalol WhatsApp hamda Telegram yoki Max tarmoqlaridan murojaat qilasizlar.